kuflar bizni izlar aziz do'stlar sizni ko'rib ishoninglar quvonchlardan ko'ngil so'zlar rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga hech bizlarni yolg'izlatib qo'ymadingiz qo'ymaysiz ham niyatimiz qatoringiz hech qachon ham bo'lmasin kam rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga Siz kelasiz, kulib quvnab o'tirasiz. Keng bag'rimga bosay bir bor, kayfiyatni ko'tarasiz. Rahmatsizga, rahmatsizga, katta rahmat hammangizga. Rahmatsizga, rahmatsizga, katta rahmat hammangizga. Hech kim emas, salqin oshni hech kim emas. Orangizda hech biringiz aldarakni yomon demas. Rahmatsizga, rahmatsizga, katta rahmat hammangizga. Rahmatsizga, rahmatsizga, katta rahmat hammangizga. To'ylar qiling, xizmatdamiz. Biz doimo izzatdamiz bor ekanmiz bilib qo'ying xalq ko'rida hurmatdasiz rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga rahmatsizga rahmatsizga katta rahmat hammangizga Zafarlarni taxti yu zamonamiz baxti. Toliylar toji yu boshlagan xayrli ishlaringizni rivojini bersin deya niyat qilamiz. Assalomu alaykum yaxshilar. Assalomu alaykum muhtaram onaxonlar, muhtaram otajonlar, aka-ukalar, opa singillar, jajji qizaloqlar va o'g'lonlar. Bosib kelgan qadamingizga gul bitsin. Xush ko'rdik. Asrimizning eng YouTube san'atkorlaridan biri, o'ziga xos kulgu uslubiga ega bo'lgan qiziqchi, noyob qobiliyat egasi. San'atkor desa to'liq san'atkor, butun san'atkor Zokirjon Ochildiyev va boshqalar. Beo'xshov san'atkor, betakror san'atkor. O'nlab shogirdlarining ustozi, 5-6 ta kitoblarining muallifi, qiziqchilarning olimi, olimlarning qiziqchisi. Kulgu ustasi Ortiq Sultoni. Ha, ha, tinchlikmi? Yolg'on gapirsam yuragim sanchadi. Mana siz maqtaganingizga men endi bor tovog'im, kel tovog'im qarz bo'lib qolmaydi deb maqtadim. Lekin sizni kimligingizni bilan yaxshi biladi deb yerda o'tirganlar.
Maniyem kimligimni yaxshi biladi. Ya şuna deysiz-u? Hozirgacha meni Zokir deb chaqiradiganlar bor-da. Zokirjon yaxshimisiz? Zokir. Zokir deydi mani. Endi Zokir deyishining sababi bor. Zokir deyishining sababi Zokir ismi shunaqangi go'zal, shunaqangi pur ma'noki yonma-yon turganda ikki kishiga bemalol yetadi. Ya shunaqa deysiz-u? Ha mayli bo'pti. Ko'rinish qalay. Go'zallik salonidan kelyapman. Ha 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 ha. Kim nobardingiz? O'zim? Ha, ishlamayotgan ekanman. Ko'rmayaptimi? Qani, yuzimga bir narsa surtuvdi, betim tortishib qolyapti. Betingiz tortishib qolyapti? Bir narsa surtuvdi, tortishib qolyapti. Qayerdan olib surtdi uni? Mana shunday idishchada bor ekan, noqissa ichidan chiqar ekan. Hop, menga surtuvdi, yuzim tirishib tortishib qolyapti. Ana shu odatingiz yomonda, har narsani betingizga suraverasiz, tirishasiz. A mutaxassis ana o'z sartaroshlar nima qildi, dizaynerlar. Stilistlarda. Stilistlar, men. Surtuvda shunga nima qildim, yuzim tirishib qolyapti. Bo'ldi, bitta yo'li mana istiqlosan saroy yonida chiroyli suv oqyapti. Ha ha, ariq. Ariq, o'shaga boringda yuzni shuni yuvaring. Sveji bo'lasiz. Ya, u ariqqa men yaqinlashmayman. Qaysi kuni yuvaman, qo'lim yuvaman deb shuni yugilsam, voy, ariqda ichidan bir timsoh mo'ylab turgan ekan menga. Vahmaqmanga. O'zim ko'rdim. Shuni yuvsam, mo'ylab turgan ekan timsoh. Qo'rqib ketdim. O'zbekistonda timsoh nima qiladi? Zaparkda timsoh yo'q-ku. O'zim ko'rdim deb ishonmaganini qarang. Yuqorida mo'ylab turgan ekan timsoh. Qo'rqib ketdim, mo'ylab turgan ekan menga qarab. Vahmaqmang. Suv tiniq bo'lgani uchun aksingizni ko'rgansiz. Timsoh. Ey, shu yoshga kelib bir marta bir haqiqatni tan oling siz. Xo'sh. Sizdan men chiroyliman. Chunki mening yenam chiroyli tiqqan. Haqiqatan, chunki otangiz chiroyli kiyintirgan, yedirgan, ichirgan. Gap tarafiga men qarang. O'zi aytganki, erkak kishi maymundan sal chiroyli bo'lsa chiroyli degan. Ana shunaqa gap bilan o'ziga o'zi tasalli berib yuradi-da bular. Ya bu meni gapim emas, bu donishmanlarning gapi. Erkak kishi maymundan sal chiroyli bo'lsa chiroyli, ayol kishi maymundan sal aqlli bo'lsa aqlli degan. To'g'ri, to'g'ri. Haqiqatda shu gap bor. Erkak kishi maymundan sal chiroyli bo'lsa chiroyli deydi, lekin siz maymundan ham xunuksizdi. Bilasizmi, maymunlar bolasini nima deb urishishini? Xo'sh. Aka, maymunni bolasichi to'polon qilaversa, onasi shuni basharasiga qarab, "Jim o'tirib, basharang ortiqdi, basharasiga o'xshamay ket" der ekan. Nodir ekan. Yana bir donishmandi gapini eslaymiz. Aytadiki, donishman ahmoq bilan gap talashayotganingda shuni bilki, u ham ahmoq bilan gap talashayotgan bo'ladi deb aytgan ekan. Shuning uchun men gap talashmayman siz bilan. Gapiring. Men o'zimni so'zimga kirish qilyapman, bu so'z sizga aloqasi yo'q. Men demoqchimanki, siz bilan gap talashib vaqt yo'qotgandan ko'ra, mana shuncha xolis odam o'tiribdi. O'rtoqlar, bir marta xolisona meni ham yonimda olmanglar, buni ham yonimda olmanglar. Kim chiroyli ekanligini o'zlaring belgilab beringlar. Oo, yaxshi mas'uliyatli ish bo'ldi. Diqqat, bu mas'uliyatli javobgarligi bor, iltimos. Jiddiy qaranglar, jiddiy qaranglar. Yo, bitta sizniki yetmaydi, ko'pchilik bo'lish kerak deb edi. Shunday ekan, o'rtoqlar, hozir mana ko'pchilik siz deb aytyapti uje. Xo'sh. Ha, bitta ikkita dedipaslar bor ekan mana shu atrofda. Bu erkaklarning fikri hali. Ayollarning fikri. Bo'sh. Bo'sh, o'rtoqlar, diqqat to'playmiz. Zokir chiroyli deganlar chalinglar qarsin. Bo'ladi shu atrofda qanday shu atrofda. Yaxshi bo'ladi. Mana shu ahvol mana. Ko'rdingizmi? Ha? Ko'rdingizmi? Ha, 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 ha. Qanchadan chalganini, chalgan chalmaganini ko'rib oldingizmi? Men bitta narsaga e'tibor qilib qoldim-da. Aka, siz chalmadingiz-a? 3-chi qatordagi aka, chalmadingiz-a menga hozir? Nimaga chalmadingiz? To'yingizga bormay qo'yganmanmi va'da berib? Yo, ko'chada qo'l ko'tarsangiz, mashinam bilan to'xtamay suv sachratib o'tib ketganmanmi ustingizga? Nima qilmang? Nima qilmang-da siz? Balki o'kishi menga chalmoqchi bo'lib turgandir. Nima qilmang-da siz? Xo'sh, o'rtoqlar, haqiqat onlari yaqin. Xo'sh. Haqiqat onlari yaqin. Endi hamma bir yoqadan bosh chiqarib, ha, o'rtoqlar.
Ortak çıralı degenler çalsın karsakta. Bana rahmat, bilemen çıralılıkımda. Rahmat. Sizlerle ne böyle yaptı azizler? Dedileriniz şünçelikke bağırdı mı? Zakircan, benim itibar verdim şu adam, ben geyim çalmadım. Manga çalmadan siz geyim çalmadın mı? Çalmadım. Ana. Ya ben o zaman hayran bile yapıyordum, mesela nispi çalış mümkün ki adam. Mesela yoz hakır çıralı, aitsin ya ondan turma aitsin, ikon gem hunik sen desin. Bak ne adam çalış kalıp. Özlü basın, özlü basın, cahil kom, cahil gebermeyin, özlü basın. Cahil çıksa boyak eden hem hunik bu bitti yapsın. Özlü basın. Ya aşk gerek mi bu mesela, nispi kılıp mesela çal çıralı. Men bilan gaplashsangiz, xohlagan tonda gaplashavering, lekin muxlis bilan bunaqa ohangda gaplashmang. Muxlis bilan domlalarimiz o'rgatgan madaniyatli gaplashishlar degan. Gaplash. Hozir sizning gapingizni so'rab beraman. Madaniyatli gaplashsa bo'ladi. Akajon, qiz bola bo'lganingizda menga tegarmidingiz, ortiqqa tegarmidingiz? Yana nima yapti? Men undan ham osonlashtiraman. Mana masalan, erkak bo'lsangiz, ya'ni erkaksiz, uylanadigan yoshdagi yigit bo'lsangiz demoqchiman-da. Zakircan kız bosa üylenir mi deyiz? Yok. Yok dedi. Yaşaya bu oğul bana öptü kılgeliyiz. Kız bana bu gayesi irgeti gelme yürer deyiz. Zaten kız bana bu leyip yürerdim. Şimdi kız bana bu yürüyüşüze cek koyup koymasaydık bize. Üç eskabayı yaz birerdim.